qo'shnimni yuzi zo'r bo'libdi, zakaz qilib berdi. Kim zakaz qilib berdi? Qo'shnim Koreyadan olib keladi-da. Qo'shningiz sohasi nima? Sotuvchi. Siz yuzingizni sotuvchiga ishondingizmi? Yuzidagi qora tochkalar jirli bo'ladi, oynaga qarab siqishadi o'zligi. To'ydan oldin biz esiga tushamiz. Oylar olib keladi. Qizimni yuzini chiroyli qilib chiska qilib beringlar. 3 kundan keyin to'y bo'ladigan qizga chiska qilish qanchalik to'g'ri? Juda ko'pchilik bitta boradi, piling qildiradi, u ko'chadigan piling bo'ladi. Teri qalin ko'chadi unda. Teri ko'chdi degani bu teri yaxshi bo'ldi degani emas. Birinchi kelgan odamga sразу shlifovka muolajasi amalga oshirilmaydi. Patsient chiqib ketsa ketaversa, lekin men u muolajani amalga oshirmayman. Botoks oluvdim, qanaqadir o'zim emasman, yuzimdagi issig'im yo'qolib qoldi deyshadi. Xalqimizda shunaqa tushuncha bor, labga filler quyidirishi botoks deyshadi. U botoks emas. Fillerlar 10 yilgacha so'rilib ketishi qiyin. Fillerni quygandan ham zarari ko'p. Uni olib tashaganda bir kun makiyaj bilan uxlash terini bir oy qarishiga olib keladi. Hali turmushga chiqmagan yigit qizlarimizda toshma-toshsa, turmushga chiqsa o'tib ketadi, o'ylansang o'tib ketadi deyshadi. O'tib ketmaydi, aniq o'tib ketmaydi. O'g'il bolalarga o'zi kosmetologga borish kerakmi? Biz erkakmiz yo'q deyshadi o'g'il bolalar. Albatta kerak. Juda ko'pchilik qiladigan eng katta xato bitta krem olib, ham ko'ziga, ham yuziga, ham bo'yniga, ham qo'liga surib tashlaydi. 5,5 millionga oldim deyaptilar. Mana shuncha krem. Yuzlariga umuman tushmaydi u krem. Bo'ldi, buni ishlatmang, yuzingizga bu zarar. Ammo 5,5 millionga oldim-ku deyaptilar. 5,5 millionga oldim deb yuzingizni zararlamaysiz-ku. Husnbuzar asosan nimadan paydo bo'ladi? Noto'g'ri ovqatlanish, gormonal o'zgarishlar, balog'at yoshida, noto'g'ri kosmetika ishlatganda, gormonlarida muammo bo'lganda, endokrin muammolar bo'lganda juda ham ko'p husnbuzarlarning avj olishi paydo bo'ladi. Akne faqat o'smirlikda paydo bo'lmaydi. Noto'g'ri ovqatlanish, stress, uyqu balansi buzilishi asosan psixologik buzilishdan ham paydo bo'ladi. Juda ko'pchilik qattiq stress oladigan ayollarimizda ko'p chiqadi yoki har doim gazli ichimliklar, noto'g'ri ovqatlanish, fast foodlar ko'p iste'mol qiladiganlarda bu muammo yana ham avj oladi. Noto'g'ri tanlangan kosmetika ham akne chiqishiga, ya'ni husnbuzar chiqishiga sabab bo'ladi. Chunki u teriga kerakli bo'lgan vitaminni bermaydi. Ko'pchilik aytadi, ko'chadan krem oluvdim, husnbuzarlarim davolash o'rniga yana ham ko'payib ketdi. Chunki uni namlashi ham o'zini qonun qoidasi bor. Yog'li teri asosan juda ham ko'p aknega moyil bo'ladi. Ko'pchilik yuzlar tez yog'lanadi. Buni sababi sebum ortishi, yog' balansini buzilishi yoki vaqtida yuz tozalanmasligidan, noto'g'ri ovqatlanishdan, noto'g'ri parvarishdan. Faqat yog' darajasini tushirish orqali uni yo'qotib bo'lmaydi. Akneni yo'qotish uchun oshqozonida muammo bo'lishi mumkin, jigarida muammo bo'lishi mumkin, jigarda gepatoz bo'lishi mumkin, endokrin muammolar bo'lishi mumkin. Ayollarda testosteron gormoni baland bo'lib ko'tarilib ketgan paytda ham tuklar chiqishi, husnbuzarlar yana ham avj olishni boshlaydi. Demak, paydo bo'ladi. Teri kanasi bo'lganda ham husnbuzarlar yana ham avj oladi. Yuzni terishi ham aknega sabab bo'ladi. Chunki ichkarida teri shamollash kasalligi bo'ladi. O'shani yuzni tergan paytda bitta qo'zg'avoradi. O'sha paytda yuzda polniy toshma bo'lib ketadi. Husnbuzardan qolgan izlarni butunlay yo'q qilish birmuncha vaqt talab qiladi. Butunlay 100% yo'qotib bo'lmasa ham 40%, kimdadir 50%, kimdadir 70%, 90%gacha, 100%gacha deb aytolmayman. Uy sharoitida aknedan qutulishdan oldin mutaxassisga borib, ichklarini tekshirib, polniy kurs lecheniya ham ichki tarafdan ham tashqi tarafdan uni ildiziga borish kerak. Ildiz qayoqda? Ildizini davolagandan keyin uy sharoitida mutaxassis tanlab bergan prof naborlar bilan davolash mumkin. Har doim xo'jayinim olib kelib beradilar deyshadi. Xo'jayiningiz nima ish qiladilar? Biznesmen odam qanaqa sostav tanlaydi deyman. Bu sostav faqatgina mutaxassis tanlaydi. Poralar kattalashishiga asosiy sabab noto'g'ri kosmetika, noto'g'ri parvarish, uy sharoitida juda ham ko'pchilik yuzidagi qora tochkalar jirli bo'ladi, oynaga qarab siqishadi o'zligi. Yana ham muammo ko'payadi, chunki poralarni yumshatadigan maxsus gellar bor o'zi. O'tlardan tayyorlangan o'sha gellarda surilib, chiskaga tayyorlab, uni poralarning ichini tozalangandan keyin dezinfeksiya qilinadi. Dezinfeksiya qilgandan keyin uni poralarni
bo'ralarni qayta yopuvchi maxsus maskalar bo'ladi. O'sha maskalarni surib, o'zini ketma-ket etap uxotlarini qilib, har 2-3 oyda chiska qilinsa, bo'ralar kattalashib, ochilib ketmaydi. Hammada bo'ralar teri teshichalari bo'ladi. Teshichalarni vaqtida tozalanmasa, o'sha teshichalari kirla to'lganning hisobiga sekin kattalashib boradi. Teshichalarni batamom yo'q qilishi imkoni yo'q, lekin kichraytirishi imkoni bor. Kattalashib ketmasligini oldini olishi, sog'lomlashtirishi imkoni bor. Uy sharoitida terini qanaqa parvarish qilinadi? Birinchi o'rinda juda ham ko'pchilik ko'chadan borganda srazi yuz yuvadigan gellada yuz yuvishadi. Birinchi o'rinda молочкоda, sutchada artiladi yuz. Молочкоdan keyin yuz yuvish uchun gellada yuvib, undan keyin toner qilib, undan keyin ko'z atrofi kremi, aynan hamma yuzi o'zini yoshiga mos bo'lgan yoshga qarab, ba'zi bir holatlarda teri holatiga qarab ham tanlanadi kremlar, sivrotkalar. Uy sharoitida ham yuzni yaxshi saqlab, yoshartirib, muammolarsiz olib yursa bo'ladi, imkoni bor buni. Quyosh nuri teriga juda ham katta zarar yetkazadi. Ultrabinafsha nurlar eng zararli nur hisoblanadi aslida. Kimdan SPF so'rasizmi desam, 80% keladigan ayol qizlarimiz yo'q, erkaklarni umuman gapirmasa bo'ladi. Ular umuman surishmaydi. Voy, men qiz bolaga o'xshab nima kerak menga deyshadi. Aslida surish shart. SPF kremlari bu terini tashqi ta'sirdagi changdan, kirdan, issiqdan, sovuqdan himoya qilib beradi. U bo'lishi shart bizda. SPF ishlatmaslik bu yuzda birinchi o'rinda dog'larni avj olishiga, yo'q bo'lgan muammolarni yana ham paydo bo'lishiga, terini baryerini buzib yuboradi, quritib yuboradi terini. Oldin quyosh nuri foyda deyishardi. Quyosh nuri foyda emas, quyosh nuri zarar beradi, terini kuydiradi, himoya qatlamlarini, yog' bezlarini buzib yuboradi, dog' tushirib yuboradi yuzga. Husnbuzarlar bo'lsa, ularni yallig'lanib, chandiqlanish holatigacha olib keladi. SPF kremi yil 12 oy 4 ta faslda birdek foydalanish shart va zarur hisoblanadi. Chiska muolajasi asosan har 2-3 oyda bir marta amalga oshiriladi. Hammani yuzi har xil bo'lgani uchun juda ham yog'li terilar bor. Ularni har oyda bir marta chiska qilish kerak. Juda ham quruq yuzlar bor. Ularni 3 oyda bir marta chiska qilish kerak bo'ladi. Chiska muolajasini asosan kremlarida bo'ladi, sivrotkalarida bo'ladi, maskalarida bo'ladi. Yana ham ularni pilinglarida bo'ladi. Har xil pilinglar bor. Ko'z atrofi pilingi bor, yuzi pilingi bor. Chiskadan keyin faqat chiska qildi bo'ldi emas. Chiskadan keyin uni namlash kerak, oziqlantirish kerak, poralarini qayta yopish kerak. Dog'li yuzli bo'lsa, u dog'li yuzni oqartirish kerak. Qizlar necha yoshdan kosmetologga borish kerak? Juda ko'pchilik onalarimiz olib kelishganda, hali vaqtli emasmi, qizimni olib keldim, lekin hali kichkina-ku deyshadi. Yosh qizda toshmalari bor, uni vaqtida mutaxassisga olib, mutaxassis nima qiladi? Uni teri holatini ko'rib tekshiradi. Ba'zi yosh qizlarimizda har xil kasalliklar, demak, ko'z kasalliklari bo'ladi. Teri kanasi, u tuxumlari yuradi, qurtkana. Bu teri kanasi deyiladi. U holatda uni davolamasa post akne bo'lishiga olib keladi. Ya'ni husnbuzardan keyin dog' va chandiqlanishga olib keladi. Uni vaqtida davolash shart. O'smir yoshdagi qizlarni kosmetologga olib borish aslida shart. Shunchaki muammo bo'lmasa ham, shunchaki tozalatish uchun. Juda ham ko'p ayol qizlarimizda to'ydan oldin biz esiga tushamiz. Oilalar olib keladi. Qizimni yuzini chiroyli qilib chiska qilib beringlar. 3 kundan keyin to'y bo'ladigan qizga chiska qilish qanchalik to'g'ri? Umuman noto'g'ri. Umuman bo'lmaydi. Chiska muolajasi eng kamida teri o'zini qaytadan tiklaydi 21 kunda. Demak, 1 oy oldin, kamida 1 oy oldin kosmetologga, mutaxassisga murojaat qilish kerak. Chiska muolajasi uchun aynan. To'ydan oldin muolajalar bor, o'zi terini yaltiratib beradigan, makiyajlarni yaxshi yochish uchun, chiroyli turib berish uchun. Chiska qilinmaydi, srazi o'sha muolaja qilish kerak, lekin chiska qilib turib u muolajani qilinsa, ko'proq foyda beradi. Chunki qora tochkalar ko'p bo'ladi yuzida yoki toshmalari bo'ladi. Toshmalarning chiska muolajasi yo'q qilib qo'ymaydi. Juda ko'pchilik onalar o'ylaydi, olib keladi-da, toshmalar bor. Hozir ugriklari ham ketadi, 3 kundan keyin to'yida. Uni imkoni yo'q, iloji yo'q uni. Chiska uchun 1 oy oldin murojaat qilish kerak. Lekin uni yuzida husnbuzar bo'lsa 1 oy oldin emas, 1 oy 4 marta, 5 marta bizni har hafta kelsa, уже 1 oy vaqt ketyapti. Bu degani 2-3 oy oldin bizga murojaat qilinsa, biz ularni kurs lecheniya qilamiz, ya'ni har hafta kelishadi, 1 oy davolaymiz. 1 oydan keyin 21 kunda terini o'zini qaytadan tiklaydi. 21 kunda qaytadan tiklagandan keyin baribir raznicasini olish kerak. Hayotida bir marta bo'ladigan to'yga yara qilib yoki qanaqadir qizartirib borish
noto'g'ri. Juda husnbuzari ko'p yuzli ayol qizlarimizga sразу чистка muolajasini qilishadi. Juda ham ko'p husnbuzar bo'lgan holatda чистка muolajasi qilish mumkin emas. Чистка muolajasi husnbuzarlarni yana ham ko'tarib boradi. Avj oldirib boradi. Чистка muolajasini husnbuzarlari, gerpslari uchuv toshadi-yu, uchuv toshgan holatda ham чистка muolajasi amalga oshirilmaydi. Husnbuzarli yuzlarga ukol qilishadi. Nima ukol olding desam, teri quriganga umuman 24 yoshdan keyin qilinadigan gialuron kislotasini qilishadi. U yog' balansini yana ham rivojlantirib, husnbuzarlarni yana ham avj olishiga olib keladi. Husnbuzarlarning ketishi juda ham qiyin bo'ladi, noto'g'ri muolajalanganda. Chunki juda ko'p holatlarda dog'li ayollar keladi yoki husnbuzarli ayollar keladi. Husnbuzarni davolamasdan oldin sразу shlifovka qilishadi. Shlifovka bu kuchli muolaja. Shlifovka uchun podgotovka kerak bo'ladi, ya'ni tayyorlash kerak bo'ladi yuzni. 4 marta, ya'ni 1 oy davomida terini tayyorlab turib, teri qattig'imi, nozik teri emasmi, shuni bilib, post aknelarni davolash uchun oldin akneni davolab, ya'ni husnbuzarni davolab turib, keyin post akne davolanish kerak. Желтый piling degan narsa bor. Hamma yuzga tushmaydi. Juda ko'pchilik bitta boradi, hech narsasi sразу borib piling qildiradi. U ko'chadigan piling bo'ladi. Teri qalin ko'chadi unda. Aynan ko'pchilik teri ko'chsa, yuzim yaxshiroq bo'ladi deb o'ylashadi. Unaqa tavsiya bermayman. Unaqa emas. Teri ko'chdi degani bu teri yaxshi bo'ldi degani emas. Terini himoya baryerini buzib yubormaslik kerak. Aynan shlifovka muolajasi post akne, teri qalin, qattiq ayol qizlarga tavsiya qilinadi. Juda ham ehtiyot bo'lib qilinish kerak bo'lgan muolaja. Kupiroz, rozatsiyalar ularga tavsiya qilinmaydi. Terini qizarishini yana ham avj oldirib boradi. Ko'pincha shunday borda, sразу shu muolajani qilishadi. Men podgotovka qilmasdan oldin, hattoki u patsient chiqib ketsa ketaversin, lekin men u muolajani amalga oshirmayman. Umuman hech qachon birinchi kelgan odamga sразу shlifovka muolajasi amalga oshirilmaydi. Men tretdagi muolajalarga yaxshi qaramayman. Yosh qizlar keladi, menga botoks qilib qo'ying. Necha yoshdasiz? 20 yoshli qizlarimizga men botoks muolajasini tavsiya qilmagan bo'lardim. Chunki o'zi yosh, insonda 24 yoshgacha kollagen ishlab chiqarishi bo'ladi. 24 yoshdan keyin kamayadi. 24 yoshli qizga botoks muolajasini men kerak deb bilmayman. Botoks bu mushaklarni ishlashini kamaytirib beradi, misol qotirib beradi, ajinlarni vaqtincha bloklab turadigan muolaja. Vaqt o'tgandan keyin yana u ajinlar o'zining holatiga tushadi. Patsientlarimiz keladi, botoks oluvdim, qattadur, qanaqadir o'zim emasman, yuzimdagi issig'im yo'qolib qoldi deyshadi. Hamma ham emas, ba'zi bir kosmetologlarimiz ko'p miqdorda qilishganda qotadi. Terini issig'i yo'qolib qoladi. O'zim emasman, hamma nima bo'ldi? Yuzing ishib qoldi, qanaqadir boshqachasan, qovoqlaring ko'tarilibdi, o'zing emassan deyshadi. Labga botoks deyshadi. Aslida labga botoks qilinmaydi. Labga filler qo'yiladi. Filler bu to'ldiruvchi gel bo'ladi. Gialuron kislotasi. Ko'pchilik uni xalqimizda shunaqa tushuncha bor, labga filler qo'ydirishi botoks deyshadi. U botoks emas. U faqat lab ustida ajinlar bo'lganda unga botoks qilish mumkin. Lekin aynan labni o'ziga filler qo'yiladi. Fillerlar juda ham ko'p zonalarga qilish mumkin. Asosan eng trendda bo'lgan lab sohasiga qilinadi. Undan keyin nasogubkaga qilinadi. Mana chiziqlarga fillerlar 10 yilgacha so'rilib ketishi qiyin. 10 yilgacha ham so'rilib ketmasligi mumkin. Suv yig'adi kuchli darajada. Unda uyqudan turganda har doim atyok bilan uyg'onadi inson. Har doim atyok bilan xuddi yuzi ishib ketgan, yuzi o'ziniki emas. Eng katta xato ko'z atrofiga filler qo'yish. Umuman ko'z atrofi bizning tanamizdagi eng nozik teri hisoblanadi. Cho'kishlarga qilishadi asosan, qora ishlari cho'kishini ketkazish uchun filler qo'ygandan keyin ishadi, atyok bo'ladi. Noto'g'ri qilinsa u kolbasa bo'lib qoladi. Noto'g'ri qilinmagan taqdirda ham fillerlar ketgandan keyin qanchadir vaqtdan keyin u so'riladi. So'rilgandan keyin teri 2 baravardan 10 baravarigacha hattoki osilish ehtimoli bor. Juda ko'pchilik filler qo'yishadi, yoqmaydi o'ziga, lavini qilib qo'yishadi, 2 xil qilib qo'yishadi. Yoqmayapti, yuzim atyok, ishgan, nima qilsam bo'ladi, eritib bering deyshadi. Uni eritmayman. Yo'q. Kimga qildirgansiz? O'shanga borib eriting. Chunki aynan fillerlarni eritganda terimizdagi o'zimizga kerakli bo'lgan vitaminlar erib ketadi. O'zi kerakli yog'lar ham qo'shib eriydi. Shuni hisobiga lavimiz bo'lsa quriydigan bo'lib qoladi. Terimiz bo'lsa yana ham tushadi. Pitoz holat ketadi. O'shaning uchun fillerlarni quydirishni tavsiya bermagan bo'lar edim. Lidazada eritiladi. Juda ham kuchli og'riq beradi.
отек beradi, uni fillerni olib tashlaganda, fillerni quygandan ham zarari ko'p, uni olib tashlaganda yuzimizdagi kerakli, foydali mikro, makro elementlar hammasi yuvilib ketadi. Qimmat kosmetikada har doim ham yaxshi natija beradi deyish bu noto'g'ri. Asosan bu bizaga uni ichidagi sostavi. Husnbuzarli yosh qiz terini namli balansini buzadigan krem tanlab olsa bilmasdan, u mass marketda zo'r reklama bo'lgan bo'lsin, qaysidir bloger reklama qilgan bo'lsin, lekin uni yuzidagi balansi, yog' balansini ko'paytirib husnbuzarni toshirib yuborishi mumkin. Kimgadir retinol krem mumkin bo'lmaydi. Ana o'sha holatda men tavsiya qilmayman. Faqatgina o'zini face doktor, yuz doktori o'zi terini holatiga mos, o'zi tanlab bergan kremlardan, sivrotkalardan, umuman uy parvarishidan foydalanish zarur deb bilaman. Yuzni tez yuvish emas, yuzni to'g'ri yuvish kerak. Bir kunda 2 marta. Bu degani 2 marta молочко bilan artamiz, yuz yuvadigan maxsus gellarda yuvamiz, undan keyin toner qilamiz, tonik qilamiz. Undan keyin tavsiya beraman ko'z atrofimiz uchun maxsus kremlar, yoshartiruvchi serumlar va kechqurungi tungi krem. To'yga borishdan oldin makiyaj qilishadi. Makiyaj bilan makiyajim ertaga o'qishga borish uchun yoki ishga borish uchun yuvishmaydi yuzni. Bir kun makiyaj bilan uxlash terini bir oy qarishiga olib keladi. Bir oy tez qarishiga. Kechqurun yuz nafas olmasa, poralar yana ham kattalashadi, bor bo'lgan muammolar yana ham avj oladi, ajinlar yana ham tushadi, u teriga og'irlik qiladi, tonal krem surishadi. U tonal kremda teri nafas olmaydi. Umuman dekorativniy kosmetikada teri nafas olmasdan yuradi. Kunduzi o'zi nafas olmayapti bechara yuz. Kechqurun hatto uni yuvmasdan uxlash bu qo'rqinchli, juda ham qo'rqinchli. Mass marketing SPF'larimiz aynan professional SPF'lar tonalniy kremdek yuzda turib beradi. U shunaqa darajada sostavi zo'r bo'ladi. Terini ham himoya qiladi, ham nafas olib turadi terilar. Teksturasi yengil bo'ladi, teriga og'irlik qilmaydi. Tonalniy krem surgan ayol tadqiqot o'tkazishganda doimiy ravishda tonal krem ishlatib yuradigan ayollar terisi ko'proq osilgan. Eng ko'p terini qaritadigan narsa bu ultrabinafsha nurlari. Bizda o'zbeklarimizda shunaqa zo'r gap bor. Asosan o'smir yoshdagi, balog'at yoshidagi yoki hali turmushga chiqmagan yigit qizlarimizda toshma toshsa, turmushga chiqsa o'tib ketadi, o'ylansang o'tib ketadi deyshadi. O'tib ketmaydi, aniq o'tib ketmaydi. Aniq o'tib ketmaydi. Aslida bu kasallik hisoblanadi. Bu turmushga chiqsa o'tib ketadi deyish muammoni avj oldirish hisoblanadi. Muammoni avj oldirmasdan turib, uni vaqtida to'g'ri protokol tuzib to'g'ri lecheniya qilinsa, aytganimdek o'sha husnbuzarlar o'zidan iz qoldirmaydi. O'tib ketadi demasdan onalarimizga ham tavsiya beraman, mutaxassisga olib borishni. Muammo avj olmasdan. Juda ham ko'p kelinlar haqida gaplashdik, endi kuyovlar haqida ham gaplashamiz. Nima qilishadi? Sartaroshga borishadi, yo salon krasotega borishadi, yotishadi, sochini ovotgan paytda boshini yuvgandan keyin qora maska yuzligiga surishadi, ili yopishtirishadi, bilmayman qaysi biri. Shu darajada kuch bilan uni tortishadi. Yuz bechara uni ivitib, bechara biz maxsus gellarda biz nechta etapdan o'tamiz. Shunday yopishtirib qo'yishadi. Shunaqa terini cho'zishadi. U terini cho'zib bo'lmaydi, teri juda ham nozik. U keyin nima bo'ladi? Toshmalarni avj olishiga, qanaqasiga soch oladigan sartaroshxonadagi qora maskani surib bitta tortadi. Bo'ldi, poralar ochildi. Uni ichidagi olib tashadi, hop yog'i olib tashadi, lekin poralarni ichini qanaqa bo'ladi? Porani ichini dezinfeksiya qilmaydi. Porani qayta yopmaydi, porani qayta yopish kerak. Porani qayta yopmagandan keyin o'ylashadi zo'r bo'ldi, yog' olindi, lekin uni ichi oldingidan ko'ra ana u holatda yana ham ko'proq kirga to'ladi. Muammo avj oladi. Trend bo'libdi salonda voskda olish. Tavsiya bermayman, terini zararlab qo'yasizlar. Hech qanaqa holatda tavsiya bermayman. Teri juda ham yupqadi. U terini shilish yoki qanaqadir ko'tarish, qizartirish, u umuman surganda o'zi u baribir qisman kuydiradi-da. Uni tortgandan keyin bechara teri yordam so'raydi yig'lab. Nima qilding? Yordam ber, tavsiya bermayman. To'yim menga botoks qilib bering. Birinchidan to'ydan oldin sirazi botoks qilinsa, botoks 1-2 kunda o'zini effektini ko'rsatmaydi. 14 kungacha u ishlaydi. 7 kunda o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Bir kunda chiroyli bo'lishi, yog'larni eritib, sirazi nits qilib ko'tarib, sirazi chiroyli bo'lish. Unaqa holatda men patsient qabul qilmayman. O'g'il bolalarga o'zi kosmetologga borish kerakmi? Biz erkakmiz yo'q deyshadi o'g'il bolalar. Albatta kerak. Erkaklarga eng asosiy qoida
har 2-3 oyda chiska muolajasini olish. Undan keyin albatta shart yuz yuvadigan gellar, maxsus gellar, eng asosiysi. Undan keyin SPF krem. Erkak kishiga nimaga kerak, yuzimni oqartirib qo'yadi deb o'ylashadi. Yo'q, SPF krem terini oqartirib qo'ymaydi. Aynan erkaklar uchun SPF kremlari bor, ya'ni himoya kremlari. 2-3 soat turadi yuzligida, surishadi, chiqib ketishadi. Yuzni yuvganda yana bitta surib olish kerak. U hech qanaqa tonalli krem effektini bermaydi, hech qanaqa oqartirib qo'ymaydi, yo'q qiz bola sifat qilib qo'ymaydi. Shunchaki himoya qatlami. Changdan, issiqdan, sovuqdan terini himoya qiladi. Himoya erkakga ham, ayolga ham birdek kerak. Hattoki yosh bolachalarga ham SPF krem butun badaniga suriladi. Chunki zararli nurdan himoya qilish uchun. Kundalik uy parvarishida ishlatilinadigan vositalarning ketma-ketligi birinchi navbatda eng katta xato, eslab qolinglar. Gidrofilli maslada yuzimni artibman deyishadi. Husnbuzarli yuzli ayol qizlarga tavsiya qilmagan bo'lardim. Молочкоlar bor, maxsus молочкоlar. Aynan yog'li yuz uchun, quruq yuz uchun, kuperoz rozatsiya yuz uchun отдельно har bittasini o'zini yuziga mos bo'lgan молочкоlar bor. Juda ko'pchilik qiladigan eng katta xato bitta krem olib, ham ko'ziga, ham yuziga, ham bo'yniga, ham qo'liga surib tashlaydi. Ko'z atrofimiz juda ham nozik teri. Yuzga surilgan krem ko'z atrofiga og'irlik qiladi. Ko'z atrofi uchun maxsus krem surish shart va zarur. Kimnidir terisi ajinli yuz, kimnidir terisi quruq yuz, kimnidir ko'z atrofida qorayish bor. Qorayish bo'lgan ayollarga aynan vitamin C li, aynan qorayishlarni oqartiradigan krem tavsiya qilinadi. Ajinli yuzlar uchun aynan peptidlari bor, gialuron kislotasi ko'p miqdorda, aminokislotalari bor kremlarni tavsiya qilgan bo'lardim. Kosmetologga ko'pchilik bizning o'zbek xalqi juda ham ko'pi muammo avj olgandan keyingina kosmetologga tashrif buyurishadi. Aslida kosmetologga muammo boshlanmasdan oldin murojaat qilinsa, ishlatilinadigan rasxod ham kamroq bo'ladi. Ko'proq biz yordam bera olamiz. Har 2-3 oyda men tavsiya qilaman chiska muolajasi uchun. Oddiy, neseryozni muolaja deb o'ylashadi. Chiska muolajasi aslida har bitta inson uchun, ayol va erkak, yosh va qari uchun birdek zarur bo'lgan muolaja hisoblanadi. Ajin tushmasdan oldin terini namlantirsa, oziqlantirsa, vitaminlar bilan to'yintirsa hech qanaqa botoks fillerlarga ehtiyoj qolmaydi aslida. Yosh holatini uzoq vaqt saqlash mumkin, qarish jarayonini sekinlashtirish mumkin. Sog'lom teri uchun eng muhim odil bu sog'lom turmush tarzi. Vaqtida uxlash, to'g'ri ovqatlanish va sog'lom turmush tarziga rioya qilish. Profilaktik uchun har 2-3 oyda bir marta kosmetolog ko'rigiga borish. Birdaniga toshdi, birdaniga yuzimda muammo bo'ldi. Juda ko'p holatlarda birdaniga bo'lgan bo'lmaydi. Yig'ilab. Uyda chala yuvishadi yuzligiga mos bo'lmagan vositalar bilan yuvishadi. Tavsiya qilmayman. Uyda eng ko'p qilinadigan xato bu siqish, husnbuzari siqish eng ko'p. Husnbuzar chiqdimi, uni siqish kerak emas. Uni o'zini mutaxassisiga olib borib quritish kerak. Uni siqsa postakne bo'lib qoladi. Ya'ni husnbuzardan keyin chandiqlanish bo'lib qoladi. Oddiy tilda cho'tir deyiladi. Bu g'ovey bo'lib qoladi. Uni ketqizish, husnbuzarni ketqizishdan ham qiyin aslida. Butun dunyo bo'yicha retinol chiqdi. Foydalimi yoki bu marketingmi degan savol sizlarni ham qiziqtirayotgan bo'lishi mumkin. Uni foizi bor. Hammani o'zini yuzini ko'rib, tekshirmasdan turib, shunchaki internetda maslahat berib, shunchaki internet orqali olib foydalanishi tavsiya bermagan bo'lar edim. Retinolda shunaqa holati bo'ladi. Ba'zi bir insonlarda ichkaridagi muammoni bitta ko'tarib beradi, keyin davolaydi. Shuning uchun faqatgina uni mutaxassis nazoratida, o'z boshimchalik bilan emas, qaysidir joyda to'xtatish kerak, qaysidir joyda kamaytirish kerak, qaysidir joyda umuman foydalanmaslik kerak. Hozirgi kunda umuman retinol ishlatish mumkin emas. Issiq kunlarda mumkin emas. Uni ham o'zini foizi bor. Qaysi foizini qaysi faslda ishlatish mumkin, qanaqa paytda. Faqatgina retinolni kechqurun surish tavsiya qilinadi. Hamma yuzi o'zini holatiga qarab tanlanadi. Uni ko'rmasdan turib internet orqali senga ma'mi tushadi. Juda ham ko'p patsient keladi. Men oldim. Kimdan oldingiz? Magazindan. Sizga kim tanlab berdi? Mashancha krem olib kelishadi. Bugun ham bitta ayol kelyaptilar. 5,5 millionga oldim deyaptilar. Mashancha krem. Umuman yuzlariga umuman tushmaydi u krem. Umuman tushmaydi. Ularga foydadan ko'ra zarar bo'ldi. Buni ishlatmang yuzingizga, bu zarar. Ammo 5,5 millionga oldim-ku deyaptilar. 5,5 millionga oldim deb yuzingizni zararlamaysiz-ku deyapman. Yuzlariga umuman tushmaydi. O'rtog'imning yuzi zo'r bo'pti. Qo'shnimning yuzi zo'r bo'pti. Zakaz qilib berdi. Kim zakaz qilib berdi? Qo'shnim Koreyadan olib keladi-da. Qo'shningiz sohasi nima? Sotuvchi.
siz yuzingizni sotuvchiga ishondingizmi? Prosta yuzligini sotuvchiga ishonishadi. Bizning o'zbek ayollari ishonuvchan. Sertifikatlangan mutaxassis tanlab bergan professional sertifikatlangan mahsulotlarni ishlatish kerak deb bilaman. Uchta eng muhim maslahatim bu birinchi o'rinda dezinfeksiya. Vaqtida uyqu, to'g'ri ovqatlanish, sog'lom turmush tarzi bu ikkinchisi. Uchinchisi домашний уход. Uy parvarishi. Uy parvarishini yaxshi qilinsa, har bitta muolaja yana ham sifatli darajada yosh holatda uzoq vaqtgacha yetib beradi.